Bismillahirrahmanirrahim. Bizlarga o'ziga duo qilishni amr qilgan va duo qiluvchi qayerda bo'lsa ham duo qilsa uning duosini ijobat qilishni va'da qilgan Robbi taologa beadad hamd va sanolar va shukrlar bo'lsin. Duoning odobi qanday? Qanday duo qilinadi va duoning ijobatiga erishish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Ana shunday go'zal narsalarni taqdim etgan, bizga yetkazgan İki alam serveri Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat, durud ve salamlar olsun. Ama bat, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Barakatuh. Kadirli muhlisler, İslamus Partalı'da ifrge uzatıladigen İbrat Dasturi'nin nabattaki sonu Xonadoningizni aziz mehmonim. Bizni dinimizde dua deb atalgan amal ibadat derecesi ko'tarilgan. Bo'lib ham, nafaqat ko'tarilgan, belki ibadatning mag'zi deb e'lon qilingan. İbadat bo'lganda ham shunchaki oddiy ibodat emas, balki ibodatning mag'zi, negizi, o'zagi. Ba'zi rivoyatlarda ad-du'a umuhul ibada, duo ibodatning mag'zidir deb kelsa, ba'zi matnlarda ad-du'a aynul ibada, duo ibodatning ayni o'zidir deb keladi. Shu o'rinda bir savol bersak, duo qilish ixtiyoriymi yoki majburiymi? Ya'ni duo qilmasdan yashayveraman, ehtiyojim yo'q duoga, desa nima bo'ladi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kılıp aytadı. Estaizu billah. Ve kâle rabbukumu du'uni estecib lakum. Rabbiniz merhamet kıldı. Menge dua kılınlar. Men sizlerge icabat kılaman. Ayetin devamında menin ibadetimden mutekabbirlik kıladı gelirler. Boyun tavlaydı gelirler. Seyedukhuluna cehenneme dâkhirin. Cehennemge haru zar hallarda kürürler. Allah Teala merhamet kıgan. Demek bu yerde duanı qilishga buyurishning ortidan ibodatimdan yuz o'girganlar, ibodatimdan mutakabbirlik qilganlar degan oyatni kelishini o'rtasida bog'liqlik bor, aloqa bor. Tepada duoga amr bo'ldi-da, pastida ibodat so'zi ishlatildi. Qaysi ibodatdan desa, duo qilish deb atalgan ibodatdan yuz o'girganlar jahannamga xorizor hollarda kirurlar. Va barcha ibodatdan yuz o'girganlar ham ana shunday jahannamga xorlangan holda kirishlari aytilyapti. Demak, duodan yuz o'girish, namozdan yuz o'girish va boshqa barcha Allohga qullik ma'nosini beradigan, Allohga bandalik ma'nosini beradigan amallardan yuz o'girish o'sha bandani qiyomat kuni jahannamga xorlangan, zorlangan holda kirishiga sabab bo'lar ekan. Demak, duo bu ixtiyoriy, meni ehtiyojim yo'q deb qaraladigan masala emas ekan. Demak, bo'yin tog'lagan bo'lib qolar ekan, jahannamga mustahiq bo'lib qolar ekan. Shuning uchun ham duoga bepisandlik qilmaslik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam muborak hadislardan birida barcha payg'ambarlarga Alloh taolo ijobat bo'ladigan duoni imkonini bergan va barchalari duoni qilib bo'lishgan. Men esa o'sha duoyimni oxiratda ummatimning shafoati uchun asrab qo'ydim deb marhamat qilganlar. Qarang, boylik so'rab, rizq so'rab, ko'pgina farzand so'rab İşlerin rivojini so'rab, da'vat ishini yurishtirishini so'rab, yana boshqa masalalarni so'rab, o'sha birgina ijobat bo'ladigan duolarni ishlatsa bo'lardi dunyoni o'zida yo'q. Lekin unday qilmadilar. Eng kerakli paytga, eng muhtoj bo'linadigan zamonga, oxirat diyoriga asrab olib qo'ydilar. Ummatlarini o'ylab, ularni shafoat qilib do'zaxdan qutqarib jannatga olib kirib ketishni o'ylab, o'sha duoni oxiratda ishlataman deb marhamat qildilar. Dinimizda turli munosabatlarda aytiladigan zikrlar va duolar vorid bo'lgan. Kerak bo'lsa, ulamolarimiz bir kecha kunduzda mingdan ortiq sunnat uslubida asarlar yozishgan. Bir kecha kunduzda mingdan ortiq sunnat. Ana shu sunnatlar ichida maxsus munosabatlarda aytiladigan, vaziyatlarda aytiladigan duolar bor, zikrlar bor. Shulardan bugungi ko'rsatuvda ba'zi namunalarni keltiramiz. Masalan, ishga ketyapmiz. Ertalab o'rnimizdan turdik, tahorat qildik, bomdodni ado etdik, nonushta qildik, ota-onamizdan duo oldik va xayrlashib chiqib ishga ketyapmiz. Ko'chaga chiqqanda nima deyish kerak? Indamasdan mashinani orqachasiga zavet qilib ko'chaga chiqib, darvozani yopib qo'yinglar bo'pti deb ketish kerakmi yo boshqa bir qanaqadir aytiladigan narsa bormi deilsa, sunnati kelgan duo. Nabiy sallallohu alayhi va sallam har qachon uydan ko'chaga chiqqanlarda yuzlarini baland tepaga osmonga qaratib Bismillah, tavakkaltu alallah. La havla ve la kuvvete illa billah. Allahümme inni a'udhu bike an adilla au udal.
أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي deb duo qilardilar. Demak, ko'chaga chiqayotgan odam uydan chiqqanda bismillah, Allohning ismi ila tavakkaltu alalloh, Allohga tavakkal qildim. La havla va la quvvata illa billah. Gunohdan saqlanishga, toatga yurib borishga kuch quvvat beradigan faqat Alloh taoloning o'zidir. Kuch ham quvvat ham faqatgina Allohdadir. Deb turib, ey Alloh, men sendan zalolatga ketishdan va zalolatga ketkazilishdan, toyilishdan, toydirilishdan, zulm qilishdan, zulmga uchrashdan, johillik qilishdan va birovning menga johillik qilishdan panoh so'rayman, deb duo qilishimiz kerak ekan. Ana o'shanda inshaalloh kun kech bo'lgunicha Alloh taoloning hifzi himoyasi yuramiz. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ning o'g'illari Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu otalardan bir hadisni rivoyat qilganlar. Kimda kim tong otganda va kech kirgizganda Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim deb 3 marta aytsa, mana shu duoni aytsa, kech bo'lgunicha Allohning hifzi himoyasi bo'ladi. Qo'rqon bo'ladi shu duo mazmunidagi hadisni rivoyat qilganlar. Va doim o'zlari uydan tashqariga chiqayotganda shu duoni aytib chiqib ketar ekanlar. Bir kuni Abon ibn Usmon hazratlari bemor bo'lib yotib qolibdilar. Falajlik yetibdi o kishiga. Tanalari ishlamayotgan ekan degan gap tarqaladi va odamlardan ba'zilari u kishini ko'rgani ziyoratlarga borishadi. Borib qarasa, rostdan ham ulug' zot to'shakda yotibdilar. Ko'rgani borganlar bir-biriga ma'noli qarash qilib qo'yishadi. Shunda farosat sohibida qarang, sahobalar, ularning o'g'illari Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu yotgan hollarida bir-biriga qarab, ma'noli qarash qilayotgan ziyoratchilarga qarab, ha, har kuni aytadigan, hammaga tavsiya qiladigan duosi o'ziga foyda bermabdi, asqatmabdi deb o'ylayapsizlarmi? Allohga qasamki, bugun biroz asabiylashib, g'azab otiga minib uydan chiqayotgan edim. Shuning uchun mana shu duoni aytishni bugun esimdan chiqaribman, deb marhamat qilganlar. Qarang, yetgan kasallik nima tufayli bo'lyapti? Aytiladigan duo esdan chiqqani tufayli bo'lyapti. Demak, bandani o'zidan o'tmasa, Alloh taolo unga kasallik yoki bir og'ir musibatlarni bermaydi. Beradi, imtihon uchun beradi. Lekin odatda ko'pincha o'sha bandani o'zidan bir xatolik, haddan oshish yoki nuqsonga yo'l qo'yish o'tadi. Ko'chada ketyapmiz, mana duoni qilib ko'chaga chiqdik, ulovimizga o'tirdik. Albatta, ulovga o'tirganimizda Subhanallazi sahhara lana hadha va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun duosini aytamiz. Ulovga o'tirganda 3 marta bismillah, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahni aytgandan keyin mana shu Qur'oniy duo aytiladi. Ya'ni subhanallazi duosi aytiladi. Nega 3 marta takbir aytiladi deyilsa, chunki ulovda ketayotgan odam piyoda ketayotganlardan ko'ra o'zini biroz yuqorida ketyapman deb tasavvur qilar ekan. Biroz kibr otiga minish, biroz havoi nafsga berilish, biroz kekkayish, manmansirashga o'xshash bir holat qalbida yoki ichida paydo bo'lar ekan. Ani o'sha holatni yo'qotish uchun tak tomiri bilan sug'urib tashlash uchun Allohu akbar kalimasi 3 marta zikr qilinadi. Ey falonchi, ey Malibu'da ketayotgan, yoki ey Lacetti'da ketayotgan, ey mototsiklda ketayotgan, ey velosipedda ketayotgan, o'zingni bos. Sendan buyuk Alloh bor. Haddingdan oshma. Piyodalardan o'zingni katta tutma degan ma'no qalbga singdiriladi-da, shu bilan yana bandalik maqomiga tushib ketilaveradi. Usmonlilar sultonligi davrida sultonning bir xodimi bo'lar ekan. Haligi xodim hashamatli o'sha izvoshda ketayotgan sultonga ot yurishidan oldin boshini kiritib yo'lda bot-bot eslatar ekan 3 marta takbirni. Sultonga qarab Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar der ekan. Ya'ni ey sulton, sendan buyuk Alloh bor. O'zingni bilgin. Bandaligingni esdan chiqarmagin, unutmagin degan ma'noda, demak, sultonga Allohning buyukligini eslatar ekan va o'sha ulovda ketadiganda aytadigan duolarini eslatar ekan. Shuning uchun maosh oladi. Shu zikrni eslatgani uchun sultonga bandaligini yana bir bor esiga solgani uchun shunga maosh oladi. Boshqa vazifasi yo'q. Demak, ulovda borar ekanmiz, ishxonamizgami yoki boshqa yumushgami yoki masjidgami, albatta shu ulovda borish duosini aytish kerak. Subhanallazi sahhara lana hadha va ma kunna lahu muqrinin duosining ma'nosi bizlarga bu ulovni bo'ysindirgan zot pokdir. Va ma kunna lahu muqrinin. Bo'lmasa o'zimiz bunga yaqinlasha olmasdik. Mashinaga ham, mototsiklga ham, velosipedga ham, motorolga ham, samolyotga ham, katta yuk mashinasiga ham, kosmik kemaga ham, nimaga bo'lsa ham, vertolyotga ham yaqinlasha olmasdik.
Allah bo'ysunurdi yaqinlashdik. Va inna ila robbina lamunqalibun va albatta biz robbimizning huzuriga qaytuvchilarmiz. Nega mashinaga ulog'i o'tirilganda robbisining huzuriga qaytishni banda eslayapti? Alloh taolo nega eslashni amr qilib shu oyatni nozil qildi? Chunki bugun biz o'tirgan ulovlar qanday shakldagi, ko'rinishdagi, turdagi ulov bo'lishdan qat'iy nazar biz istagan tomonga yuryapti. O'nga bursak, o'nga buriladi, chapga bursak, chapga buriladi. Tormozni bossak to'xtaydi. Gazni borsak yuradi. Lekin boshimizga shunday ulovga minish kuni keladiki, u bizga bo'ysunmaydi. Na tormozini bosib to'xtata olamiz, na gazini bosib yurg'iza olamiz. Ular odamlar qayoqqa ko'tarib olib borsalar, o'sha tomonga yuradi, ya'ni qabriston tomonga. Ha. Banda ulovga o'tirganda ham ana shunday, demak, Alloh taoloning bir ulug' ne'matlaridan biriga erishgan paytda ham o'limni esdan chiqarmasin. Doim bir kun unga bo'ysunmaydigan ulovga minish kuni kelishini bir lahza ham yodidan chiqarmasin degan ma'noda, demak, Alloh taolo oyatni nozil qilgan. Shu tarzda, demak, ishxonaga boramiz, yo'lda har xil vaziyatlarga duch kelamiz. Masalan, yo'lda boryapmiz, Alloh asrasin, ikki musulmonning ulovi to'qnashib ketdi. Talafot ketdi. O'ziga, uloviga, kiyim-kechagiga, mol-mulkiga, joniga talafot ketdi. Buni ko'rganda musulmon odam nima qilish kerak? Telefonini olib, video rasmlarga olib, Telegram, TikTok, Instagramni tarqatish kerakmi? Yo'q, albatta. Balki to'xtash kerak va ibrat olish kerak. Birodarimni boshiga kelgan musibat meni boshimga kelganda nima bo'lardi? Shu urilgan mashinaning o'rni meni mashinam bo'lganda nima bo'lardi? Shu qonayotgan yuz mening yuzim bo'lganda nima bo'lardi degan savolni o'ziga berish kerakda, ofiyatda saqlagan uchun Allohga hamd aytib, o'sha mashhur duoni aytish kerak. Alhamdulillahi allazi afani mimma btalahu bih va faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Birodarimni sinovga uchratgan narsadan meni omonda saqlagan, ofiyatda asragan Allohga hamd bo'lsin va yaratgan mahluqlari ichida menga ko'p fazilatni berib, fazilatli qilib, afzal ustun qilib yaratgan Robbimga hamd bo'lsin degan duoni aytish kerak. Va darhol ulovdan tushib yo piyoda bo'lsa yugurib borib, o'sha musibatga uchragan birodariga yordam qo'lini cho'zishga harakat qilish kerak. Ichki ishlarga telefon qiladimi? Yoki agar mashina yonayotgan bo'lsa, yong'in xavfsizligi telefon qiladimi? Ana u birodarga shifokorga ko'rsatish uchun shifoxonaga telefon qiladimi? Nima qilsa ham uni, demak, salomatligini tiklash ma'nosida harakat qilib yordam qo'lini cho'zish kerak. Chunki mu'min musulmon odam musulmon birodarini tashlab qo'ymaydi. Unga zulm ham qilmaydi, o'z holiga tashlab ham qo'ymaydi. Xuddi tanasiga azor yetgandek, bir joyi og'riyotgandek, birodarini og'rig'ini ham ana shunday qabul qiladi, darhol nima qiladi? Yordam berishga shoshiladi. Afsuski bizda shu sunnatga amal qilish kamayib, uni o'rniga telefonlarga, rasmga, videoga olib, egasidan so'ramay beruxsat ijtimoiy tarmoqlarga tarqatish urchib boryapti. Bu ishlardan bir saqlanishimiz kerak. Shu bilan birga ishxonaga bordik yoki masjidga kirdik. Albatta, ko'pchilik masjidga kirish, masjiddan chiqish duosini bilishadi. Ishxonaga kirganda ham Alloh taolodan o'sha ishini manfaatli qilishini va ishining mohir ustasi qilib qo'yishini, ishini puxta, pishiq, sifatli qilib bajarishga muvaffaq qilishini so'rash kerak. Mendan ketguncha, egasiga yetguncha qabilida ish tutmasi kerak. Musulmon odam qilayotgan ishi sifatli chiqishiga buyurilgan shaxs ekanligini bir zum esdan chiqarmasi kerak. Albatta, Alloh taolo sizlardan biringiz bir ish qilsa, o'sha ishni puxta bajarishini yaxshi ko'radi degan hadisni doim xayolda tutib, Alloh meni yaxshi ko'rishi uchun men ishimni puxta bajaray, chiroyli ish qilay, jonimni berib, fidokorlik bilan mehnat qilay degan, demak, harakatda bo'lish kerak. Yoki bir musulmon, yoki bir insonni ko'rdi ko'chada, nogiron, nogironligi bor, yoki bir bemorlikka chalingan. Shunda ham boyagi avtohalokatni ko'rgandagi duoni aytish kerak. Alhamdulillahi allazi afani mimma btalahu bih va faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Albatta, shu duoni aytish kerak. Oynaga qaraymiz ko'pincha, sochimizni tarayotganda, ishga ketayotganda, tahorat olayotgan paytda, ba'zan masjidda, tahoratxonalarda oyna o'rnatilgan bo'ladi. Ishxonamizda yoki sochimizni tarab, uyoq buyoqlarimizni to'g'rilab, oynaga qarab, bosh kiyim bo'lsa, bosh kiyimimizni kiyib olamiz. Oynaga qaraganda ham indamasdan qarab ketmasdan maxsus duosini aytish kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ko'zguga qarab boqqanlarida Allohumma kama hassanta xalqi fa hassin xuluqi derdilar. Allohim, tanamni go'zal yaratganing kabi xulqimni ham go'zal qilgin derdilar. Qarang. Soch tarayotganda oddiy taramasdan, chiroyli ko'rinay deb taramasdan
o'zi shundoq ham sochimizni tarasak chiroyli ko'rinamiz, zinatli ko'rinamiz. Lekin Nabi sallallohu alayhi va sallam sochlarini o'ng tomondan boshlab tarardilar. Deb o'shani eslab o'ng tomondan tarasak ham savobga erishamiz. Ham sunnatga amal qilganimiz uchun ajrimiz ko'payadi shu aqida, shu fikr bilan qilganimiz. Ham o'z-o'zidan sochlarimiz ham bir chiroyli zinatli holatga keladi. Xullas, mu'min musulmon odam kun davomida aytiladigan zikrlarga albatta e'tibor berish kerak. Dasturxonga o'tirganda ham, taomdan oldin qo'lni yuvish, taomdan keyin qo'lni yuvish bu taomni barakotli bo'lishga, insonning hayotiga baraka kirishga sabab bo'ladi. Sahobalardan birlari adashmasam bir avvalgi payg'ambarlarini asarlaridan, o'sha payg'ambarlarga nozil bo'lgan muqaddas kitoblardan Tavrotning bir parchasini olib keladilar. Yoki bo'lmasam, men Tavrotda o'qigan edim. Taomdan oldin qo'lni yuvish kerakligi haqida degan mazmunda gapirganlarda Nabiy sallallohu alayhi va sallam taomdan oldin ham, taomdan keyin ham qo'lni yuvish barakaga sabab bo'ladi deb marhamat qilganlar. Demak, baraka umidida va qo'llarimizga ilashadigan turli kasalliklar, mikroblar, ko'zga ko'rinmas mayda zarrachalar, hasharotlar bizga kasallik yuqtirmaslik uchun qo'limizda ovqatdan qolgan yog' hidi, ba'zi bir asarlarni ketkazish uchun ham albatta taomdan avval va keyin buni yuvishni kanda qilmaslik kerak. Va bismillah bilan taomni boshlab, alhamdulillah bilan yakunlash kerak. Xo'p, bismillahni aytish esdan chiqib qoldi. Nima qilish kerak? Taomni yeyapmiz, yeyapmiz, yeyapmiz. Yeb bo'lay dedik. Dasturxondan turishimizga bir bahya qoldi. Iya, bismillahni aytmanman-ku dedik. Shunda sunnati kelgan yana mashhur duoni aytish kerak. Bismillahi fi awwalihi va oxirihi. Yoki bo'lmasam bismillahi awwalahu va oxirahu duosini aytsak, taomning boshida ham oxirida ham Allohning ismi bilan degan duoni aytgan va inshaalloh unutgan basmalamizni joyiga keltirgan bo'lib olamiz. Allohning ismi zikr qilinsa, taom o'ng qo'li bilan yeyilsa, oldidan tanovul qilinsa, ozgina olib uni ko'proq chaynab yutib, keyingi taomga luqmaga urilsa, ham yaxshi hazm bo'ladi. Ham Nabiy alayhisolatu vasallamning o'rgatgan sunnatlariga, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'rgatgan ta'limotlariga amal qilingan bo'ladi. Ham amal qilingan natijasi ulkan ajriga savobga sazovor bo'linadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir ajoyib mashhur hadisni rivoyat qiladilar. Kalimatani xafifatani ala lisan va thaqilatani fil mizan va habibatani ila rahman. Ikkita kalima bor. Tilga oson, tarozida og'ir vazn bosadi. Rahmonga seviklidir, mahbubdir. Bular qaysilar? Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Alloh taoloni pok deb yod etaman va unga hamd aytaman. Ulug' Allohni, buyuk Allohni pok deb yod etaman degan duo. Bu hadisni bobomiz, hammamiz Madinaga, Makkaga borganda maqtanadiganimiz Imom Buxoriy hazratlari rivoyat qilganlar. Qarang, qanday oson. Ikki kalima tildan oson chiqib ketadi. Lekin osmon yer orasini savobga to'ldiradi. Ikkita kalima tilga juda oson keladi, lekin qiyomat kuni amallarimizni tortiladigan taroziga qo'yilganda o'sha qo'yilgan tomon bosib ketadi. Og'ir tosh bosadi, og'ir yuk bosadi. Qolaversa eng asosiysi bu aytiladigan zikrlar Robbimiz Rahmonga yoqimli, sevikli, mahbub ekan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalarga aytdilar: "Allohning bandalaridan bir banda ya Robbi Laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik" dedi. Shunda amallarni Robbul olamining huzuriga olib chiqadigan farishtalar hayron bo'lib qolishdi. To'xtab qolishdi. Buni nima deb yozishni bilmay qolishdi. Bu hamni savobini qancha savob deb yozishni bilmay qolishdi. Va o'sha kalimani ko'tarib Robbul olamining huzuriga olib chiqishdi. Ey Robbimiz, avval hech eshitmagan bir kalimani eshitdik. Va nima deb yozishni bilmay qoldik deb so'rashdi. Alloh taolo o'zi bilib turgan zot bo'lsa-da farishtalardan so'radi. Bandam nima dedi? Ey Robbimiz, bandang mana bunday deb aytdi. Ya Robbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va li azimi sultanik. Ey Robbim, senga yuzingning ulug'ligicha va saltanatingning buyukligicha hamd bo'lsin dedi. Deyishganda bandam qanday aytgan bo'lsa, xuddi shunday yozib qo'yinglar. Mening huzurimga kelganda uning mukofotini o'zim beraman deb marhamat qildi. Hatto farishtalar ham adadini bilmaydigan darajada savobga sabab bo'ladigan ajoyib hamd kalimasi.
juda oson. Yodlab olsak va doim buni tilimizdan qo'ymay aytib yursak, uning hisobini farishtalar ham qila olmaydigan. Chunki farishta qayerdan bilsin? Robbul olaminning go'zal yuzini ulug'ligicha hamd qanaqa bo'lishini-yu, saltanatning buyukligicha hamd qay darajada miqdorda bo'lishini farishtalar ham bilishmaydi albatta. Buni Robbul olaminning o'zi biladi. Shuning uchun ham buni farishtalarga bildirmadi-da, uni qancha savob berishni, qanday mukofotlashni o'zim bilaman. Sizlar bandam aytgan so'zni yozib qo'yinglar bo'ldi, deb marhamat qildi. Hayotimiz davomida aytiladigan zikrlarimiz ko'p. Biz hozir dengizdan, nafaqat dengiz, balki ummondan bir tomchi ham bo'lib bo'lmaydigan zikrlarni bir eslatgan bo'ldik. İnşallah bu dasturni ko'rgandan keyin azizlarimiz ko'proq zikrni o'rganmoqchiman, ko'proq duolarni yod olib, kun davomida turli vaziyatlarda aytib yurmoqchiman desalar va albatta shunday deyishlardan umidimiz bor. İmom Navaviy hazratlarini Al-Azkor deb atalgan kitobda yoki Ismu Azam degan Zufar domlamiz tarjima qilgan duo bor. Ana o'sha duolarga yoki duoga qo'l ochaylik yoki musulmonning qo'rg'oni degan duolar ham bor. Ana o'sha umuman duo mavzusiga tegishli ishonchli kitoblarni sotib olib o'qisalar, undagi duolarni imkon qadar yod olib borsalar, u yerda chunki arabchasi ham kirilchada yoki lotinchada o'qilishi ham va tarjima ma'nolari ham berilgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, duo bu ulug' ibodat, ibodatning mag'zi va ayni o'zi. Alloh taolo ham duo qiladigan bandasini yaxshi ko'radi. O'zi duo qiluvchilarning duosini ijobat qilishni o'zi va'da qilib turibdi. Inshaalloh kun davomida qiladigan duolarimiz, aytadigan zikrlarimiz bizga qo'rg'on bo'lsa, duolarimiz ijobat bo'lib qolib, Alloh taoloning dargohida ijobat bo'lib qoladigan bo'lsa, u zot bizga so'raganlarimizni ato qilsa, dunyoni ham, oxiratni ham saodatiga erishamiz. Farishtalar ham adadiga yeta olmaydigan ulkan-ulkan behisob ajr-savoblarga ham inshaalloh sazovor bo'lamiz. Alloh taolodan bu ko'rsatuvni va shu ko'rsatuvni ko'rgandan keyin barchamizni sotib oladigan kitoblarimizni o'qib, undagi zikr duolarini o'zlashtirib, hayotimiz davomida ularga amal qilib borishni oson qilishini, ko'rsatuvni esa barchamizga manfaatli qilishni o'zidan so'rab qolamiz. Islomuz portaldan uzoqlashmang, ibrat ko'rsatuvini kuzatib boring. Hayotingiz doimo mana shunday qo'rg'on bo'ladigan, najotga, ajrga, mukofotga erishtiradigan zikrlar bilan bardavom bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.